Assalomu alaykum, efirda yangi taraqqiyot davri ko'rsatuvi. Qishloq xo'jaligi mamlakatimiz iqtisodining muhim tarmoqlaridan biridir. Hozirda ushbu sohaning rivoji bevosita innovatsion texnologiyalar va yangi dehqonchilik usullarini qo'llashni taqozo etmoqda. Shu orqali aholi daromadlarini oshirish ham mumkin. Qolaversa, innovatsiyalarni joriy etish qishloq xo'jaligi sohasidagi dolzarb muammolar, iqlim o'zgarishi, resurslar tanqisligi, oziq-ovqat iste'molining ko'payishi xarajatlarni optimallashtirishni hal etishga yordam beradi. Demak, bugungi mavzuyimiz aholining shaxsiy tom orqasidan intensiv dehqonchilik usullarini qo'llagan holda daromad olishi bilan bog'liq islohotlar haqida. Dastlab studiyamizga tashrif buyurgan ekspertlar bilan tanishib olamiz. Shahnoz Ergashova Qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi bo'lim boshlig'i. Mirza Dosanov fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi yetakchi mutaxassisi. Zafar Mirzaahmedov respublika fermer dehqon va tomorqa yer egalari kengashi mutaxassisi. Bahodir Salomov sabzavot poliz ekinlari va kartoshkachilik ilmiy tadqiqot instituti laboratoriya mudiri, qishloq xo'jaligi fanlari bo'yicha falsafa doktori. Fazliddin Hamrayev fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi yetakchi mutaxassisi. Jamshid Umarov fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi Toshkent viloyati hududiy vakili. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Mana dastur avvalda bugungi mavzuni e'lon qildik. Mamlakatimizda qishloq joylarda tomorqalardan oqilona foydalanish O'zbekiston qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha ulkan salohiyatga ega. Ushbu mahsulotlarni yetishtirish va eksportini ko'paytirish mamlakatimiz iqtisodiyotini yuksaltirishda, aholi daromadini oshirishda muhim omil bo'lmoqda. Shaxsiy tomorqalardan samarali foydalanish fermer va tadbirkorlar uchun yangi imkoniyatlar yaratib, xorijiy sarmoyalarning jalb etilishiga va yangi ish o'rinlarini yaratilishiga xizmat qilmoqda. Buning asosiy sababi aholining daromad olishga ko'proq imkoniyatlar yaratish, aholining o'zini o'zi band qilishi orqali oilalarni moliyaviy ahvolini yaxshilashga ko'maklashishdir. Qishloq xo'jaligi vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda 5.5 million aholining tomorqa va uy xo'jaliklarida 508 ming gektar ekin maydonlari mavjud. Bu yerlardan yuqori daromad olishning to'siqlari tomorqalarda yetishtiriladigan mahsulot hajmining kichikligi va yer egalarining ishlab chiqarish bo'yicha bilimlarining yetishmasligi hisoblanadi. Bir oilaning o'rtacha tomorqa maydoni 9-10 sotix. Bu yerlardan o'rtacha 4 million so'mga yaqin daromad olinadi. Ilmiy yondashuv tomorqalarda foydali o'simlik va chorvachilik mahsulotlarini yetishtirishni ko'paytirish daromadni 70-80 million so'mga yetkazish imkoni beradi. Xo'sh, bu masalada dehqonlarning bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida qanday targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda? Dastlab shu savolimizga javob izlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yuqorida qayd etganingizdek, respublika bo'yicha 5,5 milliondan ortiq tomorqa yer egalarining 508 ming gektar maydoni mavjud. Ularda bugungi kunda almashlab ekish hisobiga 446 ming gektar maydonga dastlabki bahorgi ekinlar ekildi. Bu ko'rsatkich yil yakuniga qadar bizani hududiy mahalliy dasturlar asosida ishlab chiqilgan prognoz ko'rsatkichlarimizga ko'ra 1 million 200 gektarga ko'payish rejalashtirilgan va bugungi kunga kelib ertaki ekinlardan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar ekish ishlari amalga oshirilmoqda. Kengashimizning hududiy vakillari, agronomlar bilan birgalikda mahallalarda, xonadonlarda targ'ibotlarni amalga oshirmoqdamiz. Aholiga aynan tomorqa xo'jaliklariga qaysi mahsulotlarni ekinlarni ekish va qaysi davrda parvarishlash yoki hosilni yig'ib olish bo'yicha ham bilim va ko'nikmalarni targ'ibot sifatida amalga oshirib, amaliy seminarlar, ko'rgazmalar, amaliy seminarlar, davra suhbatlari tashkil etib, ularning tomorqada bo'lgan bilim va ko'nikmalarini yanada oshirib borilmoqda. Va ular ana shu bilim va ko'nikmalardan qay darajada foydalana olishyapti? Amalga qo'llay bilishyaptimi shu bilimlarni? Albatta. Qariyb 1-2 yil oldin biz tomorqalarda monitoring ishlarini amalga oshirishda yoki o'sha mahsulotni yetishtirishdagi vazifalarni yoki aytaylik kamchiliklarini, ularni parvarishdagi iqlim sharoitini hisobga olib bergan tavsiyalarimizga kelsak, bugungi kunga kelib bunday maslahatlarni berishimiz
kamay bormoqda. Bu quvonarli, sababi aholini tomorqaga, yerga bo'lgan mehri, tomorqadagi bilim va ko'rikmasi tobora oshib borib, o'zlari yangidan serdaromad ekinlarni ekishga ham qo'l urmoqdalar. Albatta. Albatta, ko'pchilikning yer maydoni bo'lishi mumkin, hovlisida kattagina tomorqasi bo'lishi mumkin, lekin undan foydalanishni hamma ham bilmaydi. Mana bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, tomorqachilikka o'qitish markazlari tashkil etilgan ekan. Qaysi hududlarda va ularning soni nechta? Biz tomorqachilik o'qitish markazlari respublika bo'yicha 22 ta tashkil qilingan. Ushbu markazlarda shu bugungi kunga 11 mingdan ortiq nafar mana shu tomorqachilikni rivojlantirish, mana sohada qiziqqan tomorqa yer egalarini o'sha bilim va ko'nikmalarini oshirish amalga oshirildi. Bunda asosan o'sha jamg'armamiz qoshida tashkil topgan, jamg'armamiz o'sha 100% ta'sischilik asosida tashkil topgan tomorqa xizmatlari maslahat cheklangan jamiyatlar qoshida ochildi. Ushbu joylarga malakali bobo dehqonlar, asosan o'sha 40 yil, 30 yil, 20 yillik tajribaga ega bo'lgan bobo dehqonlari hamda olimlarimizni bugungi kundagi o'sha qishloq xo'jaligi vazirligida katta-katta o'sha sohalar, mana shu soha vakillarini umumiy qilib aytganda bu tomorqa sirlarini, sir konini biladigan mutaxassislar jalb qilinib, shular orqali o'sha tomorqachiligimizga ya bugungi kundagi o'sha yangi kirib kelayotganda o'sha eskidan qolgan ketmon chopish yo bo'lmasam qandaydir bir sug'orishlarni eski tizimlarini yo'q qilib sekin-sekin yangicha zamonaviy o'sha nimalarni olib kirish. Avvallari o'sha qo'l mehnatlari ishlatilardi bu. Qo'l mehnati. Hozirgi kunga kelib turib, asosan mana shu qo'l mehnatlarini kamaytirib, zamonaviy uskunalar orqali. Bunga misol keltiramiz, mana bugungi kunda chet davlatlardan keltirayotgan, qolaversa mana bugun o'zimizda ishlab chiqayotgan matokultivatorlar. Mana shunda qanday ishlovlarni berish, shularda tomchi misol sug'orish oladigan bo'lsak, tomchilatib sug'orish tizimini o'rnatish. Tejamkor usulda tomchilatib sug'orish. Bu albatta o'sha ariqlardan suvlarni olib keladigan bo'lsa, hozirgi kunda o'sha peshma-pesh bug'doy sezonida fermerlarimiz bilan yo bo'lmasam o'sha paxtani sug'orayotgan paytda bir-biri bilan o'sha aholini tortishib qolishligi ham sabab bo'ladi, chunki yildan yilga suvni ham nimasi ortib boryapti hozir. Suv tanqisligi sezilmoqda, qaysidir ma'noda, to'g'ri. Shuning uchun mana shu joylarga kengashimiz huzuridagi jamg'armamiz tomonidan o'sha ajratilgan mablag'larga tomchilatib sug'orish tizimlari, artizan quduqlar joriy qilinib turib, ana shu vositalarni qanday o'rga ishlatish, qanday o'sha amalga oshirishni o'rgatuvchi bir katta bir maskan tashkil qilindi. Albatta bugungi kunda endi mana shu Toshkent viloyatimizni Yangiyo'l tumanida misol qilib aytadigan bo'lsak, Said ota mahalla fuqarolar yig'inida tomorqachilikni rivojlantirish milliy markazi tashkil etildi. Toshkent viloyatidan 3000 nafar aholimiz mana shu tomorqachilikni yangi shu innovatsiya usulida tomorqasida mahsulot yetishtirish uchun bilim va malakalarini oshirdi. Va bularga o'sha bilim va malakalarini oshirgandan keyin albatta ishlarni boshlash uchun boyagidek aytganda o'sha tomorqa xizmati maslahat cheklangan jamiyat orqali bilim va ko'nikmalarini oshirgan bo'lsak, shular orqali endi o'sha tomorqasida agrotexnik xizmatini ko'rsatadigan kichik maslahat cheklangan jamiyatlar mana shu mahallani qamrab olib, mahallada 500 ta xonadon bo'ladigan bo'lsa, ana shu 500 ta xonadonni biriktirib, bir mahalla bir mahsulot dasturi doirasida ularga o'sha agrotexnik xizmatlarni ko'rsatadi va yetishtirishda urug'lik yoki bo'lmasam mineral o'g'itlar yetkazib berib, o'sha parvarishlashgacha bo'lgan jarayonlarni o'zlariga olgan shu agronomlar orqali yetishtirish jarayonidan to yetishtirilgan mahsulotlarni o'zlari qabul qilib olib, albatta o'sha ichki bozor yo bo'lmasa tashqi bozorga yetkazib beradigan korxonalarimiz o'rtasida shartnoma asosida o'sha hamkorlik memorandumlari tuzilgan va kelishuvlar asosida joylarda bunga hokim yordamchilari yordam berishyapti bizga. Mahalladagi o'sha hozir tashkil topgan o'sha 7 likda tuzilgan o'sha biz hamkorlik qilayotgan mutasaddi o'sha nimalar joylardagi vakillar yordamlari orqali o'sha tomorqalarimizni biriktirib olyapmizda. O'sha biriktirilgan tomorqaga tomorqa xizmati maslahat cheklangan jamiyatlarni nima qilib beryapmiz? Kooperatsiya usulida qo'shib beryapmiz. Ushbu qilingan ishlarni hammasi albatta
mablag'ga kelib taqaladi. Albatta. Mana shu mablag'larni fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yegan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi orqali yillik 18% miqdorida o'sha cheklanmagan miqdorda mana shu tomorqalarni rivojlantirishga yo'naltirib bormoqdamiz. Ya'ni tomorqa yer egalariga kredit taqdim etiladimi? Bunda yoki subsidiyalar ajratiladimi? Shu haqida ham to'liqroq ma'lumot berib o'ting. Bunda mana shu to'g'ri aytdingiz, tomorqa yer egalariga mana shu nimalar issiqxona tashkil qilaman deydigan bo'lsa, 14-ki maydonda yoki parrandachilik yoki chorvachilik yoki bo'lmasam o'sha baliqchilik, quyonchilik sanab o'tadigan bo'lsak, o'sha asalarichilik tashkil qilaman deydigan bo'lsa, ana shu xonadonlarga, xonadon egalariga fermer dehqon xo'jalik tomorqa qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan 3 yil imtiyozli davr bilan 7 yil muddatgacha imtiyozli kreditlar ajratiladi. Va ajratilgan kreditlarni har birta o'sha mahallani tashkil topgan hokim yordamchilarining tavsiyanomasiga asosan beriladi. Ularning daromadi qancha miqdorni tashkil etmoqda hozirgi kunda o'rtacha olsak? Hozirgi agar 2018-yil jamg'armamiz faoliyat tashkil etgan bo'lsa, o'sha yildan boshlab turib Toshkent viloyati misolida misol keltirmoqchiman. Marhamat. 2018-yilda Toshkent viloyati aholisi uchun tomorqasiga 9 milliard mablag' ajratildi. Bu deylik o'sha o'rtacha hozirgi kunga sharoitda o'sha davrni oladigan bo'lsak, har bir xonadon egasi 11 million 15 million atrofida kredit daromad olishma yo'lga qo'ygan. Endi bu ko'rsatkichlar ham yil sari o'zgarib kelib turib, 2018-yil 9 milliard bo'lsa, 2019-yilga 11 milliard mablag' o'zlashtirilyapti. 2020-yilga kelib turib 22 milliard. O'sib borayotganini ko'rsangiz, 2021-yilga kelganda 27 milliard, 2022-yil 32 milliard, mana 2023-yil o'tgan yilga 40 milliard mablag' ajratildi. Toshkent viloyatida joriy yili 20 milliard tomorqa yer egalarimizga mablag' ajratilib, shu 6 yil davomida 218 milliard mablag' ajratildi. Mablag'larni salmog'idan ko'rinib turibdiki, o'sha aholi daromadlari yildan yilga bu yil o'sha 15 milliongacha bergan bo'lsak, 15 million daromad olgan. Keyingi yilga 20 million bergan bo'lsak, 20 million daromad olgan. Oshib bormoqda. Oshib bormoqda. Mana bu yil kelib turib, mana hozir eng kam nimasi bilan 33 milliongacha aholiga o'sha daromad olish uchun mablag' kreditlar ajratib beryapmiz. Bundan kelib chiqyaptiki, o'sha hajmi olgan kreditlariga nisbatan bo'ladi, yillik daromadi ham shunga qarab oshib boryapti. Rahmat aytamiz. Bugungi kunda yurtimizdagi deyarli barcha islohotlar aynan mahalla tizimidan boshlanmoqda va aynan tomorqa yerlardan unumli foydalanish bo'yicha ham mahallabay dasturlar ishga tushgan, to'g'rimi? Bugungi kunda 5145 ta mahalla aynan sabzavotchilik, kartoshkachilik, poliz ekinlari, meva-sabzavot va chorvachilik yo'nalishlarida aynan bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida ixtisoslashgan va bugungi kunda tomorqada mahsulot yetishtirgan tomorqachilarimiz bu bozor izlamaydi. Qayerga sotaman yetishtirgan mahsulotimni deb chiqaman. Bu yetishtirilgan mahsulotni qayerda bozori degan bir o'y-xayol bo'lmaydi. Yuqorida aytganlaridek, aynan kooperatsiya asosida ishlaydigan tomorqa xizmati imtijalarimiz va eksportga yo'naltiradigan korxonalarimizga o'zlari kelib, mahallada aytganlaridek furolarda turib, qabul qilib olib ketishadi. Bu borada tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Va shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerak, aynan qishloq xo'jaligida suv resursiga ehtiyoj katta, barcha hududlarda ham bu resursni yetarli deb bo'lmaydi. Shuni hisobga olgan holda suv ta'minoti og'ir bo'lgan 1115 ta mahallalarda tomorqalarni sug'orish uchun 2163 ta quduqlarni qazish xarajatlarini qoplab berish uchun 200 milliard so'm subsidiya ajratilgan ekan. Marhamat, shu haqida to'liqroq ma'lumot berib o'ting. Assalomu alaykum. Vazirlar Mahkamasi 2020-yil 24-fevraldagi 109 sonli qaroriga asosan jamg'arma tomonidan quduqlar qazish tadbirlariga tomorqa yerlarini sug'orish uchun vertikal sug'orish quduqlarini urug'lash va ishga tushirish bilan bog'liq xarajatlarning bir qismiga subsidiya ajratish belgilangan. 2020-yildan 2024-yilgacha manzil ro'yxat asosida davlat byudjeti mablag'lari hisobidan suv ta'minoti og'ir bo'lgan jami 950 ta mahallalarda 2463 ta shundan 585 ta kichik hajmli va 1878 ta katta hajmli vertikal sug'orish quduqlari burilib ishga tushirilgan.
Şu çürgen kutuklarına camarmam somondan 235 milyar 260 milyon sum subsidiye marmolları acatılgen. Amalga aşırılgen tadırlar neticesi de su taminat ağır hudutlardaki 55 milyon artık hanadan değil, 6 milyon hektardan artık yer meydanları su hoş bilen tamlandı. Misal tarikası da Qoraqalpog'iston Respublikasining Chimboy tumanida 37 ta kichik artizan quduqlari qazilib, 37 ta aholini suv bilan ta'minlandirildi. Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida esa 28 ta kichik katta hajmli vertikal sug'orish quduqlari burg'lanib, 682 dan ortiq suv xonadonlar suv bilan ta'minlashga erishildi bu anaqasida. Bundan tashqari har bir viloyatlarda o'ziga yarasha misol uchun suv tanqisligi bor, boshqasi bor. Misol uchun biror bir talabgor o'sha suvga ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa, avvalambor shu Qishloq xo'jalik vazirligi tomonidan tuzilgan agro subsidiya axborot tizimi orqali o'sha o'zining hujjatlarini shu elektron shaklda kiritadi platformaga. I shu platformadagi hududiy ishchi komissiyalari 3 kun ish kunida misol uchun o'sha kiritgan hujjatlarga asosan ularga ijobiy xulosa yoki salbiy xulosa holatda beriladi. Agar ijobiy xulosa beriladigan bo'lsa, o'sha jamg'armamiz tomonidan o'sha aynan shu artizan qudug'i uchun yoki kichik hajmli yoki katta hajmli artizan qudug'i uchun subsidiya mablag'ini ajratib beramiz bu bo'yicha. Albatta, har qanday soha rivoji ilmiy yondashuvni talab etadi va aynan qishloq xo'jaligida ham bugun bilim va innovatsiyalarni qo'llash ayni muddao hisoblanadi. Shundaymi, Shahnoz opa? Albatta, garchi biz xalqimiz o'zi qadimdan shu dehqon xalqi bo'lsa ham, dehqonchilikda juda katta tajribaga ega bo'lsa ham, bugungi kunda bu soha ilmiy yondashuvlarni talab qilyapti. Ya'ni mana davlatimiz rahbari ham barcha sohalarga albatta ilmiy yondashuv kerak, ya'ni ilm bilan yondashilsagina samara bo'ladi deb bejiz ta'kidlamaydilar. Shu nuqtai nazardan Qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi tomonidan bugungi kunda olimlarimiz tomonidan ishlab chiqilgan yangi navlarni, yangi agrotexnologiyalarni va shu jumladan innovatsiyalarni qishloq xo'jaligi amaliyotiga, tomorqa xo'jaligiga va o'sha xonadonlargacha yetkazish borasida katta ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumki, joriy yilda prezidentimiz o'sha Sirdaryo viloyatining Sayxonobod tumaniga borganlarida o'sha aholi xonadonlarida bevosita bo'lib u yerdagi o'sha amalga oshirilayotgan ishlarni bilan tanishib va o'sha Sayxonobod tajribasini respublika miqyosida keng yoyish bo'yicha ko'rsatma berdilar va mana shu ko'rsatma asosida va qolaversa o'sha Qishloq xo'jaligi vazirligi rahbariyatini tashabbusiga asosan biz ilmda bir yangi yondashuv, yangi mexanizmni yo'lga qo'yish bo'yicha ish olib bordik va bu bo'yicha Qishloq xo'jaligi vazirining buyrug'i ham qabul qilindi. Ya'ni bu yangi ilmiy yo'nalish qanaqa? Ya'ni xonadonlarda aholi bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan ilmiy loyihalarni moliyalashtirish tizimi yo'lga qo'yildi. Ya'ni shu paytgacha olimlarimiz to'g'ri juda katta ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirishgan, ilmiy natijalarni qo'lga kiritishgan, lekin bu bo'yicha o'sha aholigacha yetkazib borish tizimi yo'lga qo'yilmagandi. Endi mana shu xonadonbay usulda amalga oshiriladigan ilmiy loyihalar yo'lga qo'yilishi bilan endi olimlarimiz bevosita joylarga borib, o'sha mahallalarda aholi bilan hamkorlikda ishlay boshladi va bugungi kunda mana shu xonadonbay loyihalarni amalga oshirish bo'yicha tanlov e'lon qilingandan keyin olimlarimiz tomonidan 100 dan ortiq loyiha takliflari kelib tushdi va 52 ta xonadonbay usulda amalga oshiriladigan loyiha taklifi shakllantirildi va dastlabki bosqichda mana Milliy markaz huzuridagi ilmiy texnik kengash tomonidan 13 ta loyiha eng samarali deb topilgan va ilmiy ekspertlar tomonidan yuqori baholangan 13 ta ilmiy loyiha moliyalashtirishga tavsiya etildi. Endi bu loyihalar haqida gapiradigan bo'lsak, mana olimlarimiz, ya'ni bizni o'sha milliy markaz tizimida bugungi kunda 13 ta ilmiy tadqiqot instituti faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, mana shu institutlarda faoliyat ko'rsatayotgan olimlarimiz joylarga chiqib, ya'ni respublika miqyosida viloyatlarda shu mahallalarga borib, aholi xonadonlariga kirib, ular bilan maslahatlashib, ya'ni har bitta hududni shart-sharoitdan, iqlim, tuproq sharoitidan kelib chiqqan holda o'zlarini ishlanmalari bilan kirib boryapti. Ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, masalan, Yangiqo'rg'on tumani, Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida aholi asosan kartoshkachilik bilan shug'ullanadi. Ertaga kartoshka yetishtirish bilan shug'ullanadi va ikkinchi, uchinchi ekin sifatida boshqa ekinlar ekiladi. Ya'ni biz olimlarimiz mana shu yerga borib, o'zlari tomonidan yaratilgan, tez pishar va shu bilan birga
eksport bo'lib, kartoshkan urug'lari navlarini olib borib, aholi o'rtasida targ'ibot qilib, ya'ni aholini mana shu navlarni ekishga, yetishtirishga va kelgusida bu navlarni urug'chiligini yo'lga qo'yish bo'yicha ish olib borishdi. Mana hozirgi kunda natijalar bor. Ya'ni har bitta o'sha tubdan 1 kilogramdan ortiq kartoshka yetishtirib, bugungi kunda dastlabki natijalarni qo'lga kiritishdi va bu bilan to'xtab qolishayotgani yo'q. Albatta, bitta xonadonda bir mavsumda o'sha kichik maydonda 2-3 hattoki ba'zi xonadonlarda 4-5 martagacha hosil yetishtirib, aholi daromadini oshirishga o'z hissalarini qo'shmoqda. Bu emas, faqat 4-5 marta bu hosil olishni ham yo'lga qo'yishgan. Albatta, bunda albatta 4-5 marta hosil olish deganda o'sha aholi xonadonlarida tomorqalarda o'sha kichik issiqxonalarni barpo etish va o'sha qishki mavsumda ham bu yerda aholi uchun o'sha dasturxoni uchun zarur bo'ladigan ko'kat va boshqa mahsulotlarni yetishtirish bo'yicha ham o'zlarining ilmiy tavsiyalari, takliflari bilan kirib borishyapti. Hozir qishin, yozin bozorlarimizda ham barcha sarxil meva, sabzavot, ko'katlarni uchratishimiz mumkin. Bu albatta shu dehqonlarimizning mehnatlari sabab. Va mana hozir Shamsuba ta'kidlab o'tdingiz, issiqxonalarni barpo etishgan deb. Ana shu issiqxonalarda energiya samaradorligiga qaytarishga e'tibor berilgan. Albatta, mana xonadonbay loyihalarini o'sha dastlab shakllantirish bo'yicha o'sha nizomlarda ham shu narsa nazarda tutildiki, o'sha aholi daromadini oshirishga kompleks yondashish kerak. Ya'ni qaysidir tashkiliy jihatini qilib, qolgan jihatiga e'tibor qaratmasangiz, ko'zlangan natijaga erishib bo'lmaydi. Shuning uchun ham mana shu xonadonbay usulida bajarilayotgan loyihalar, qaysidir loyiha o'sha yangi navlarni targ'ib qilish, qaysidir loyiha urug'chilikni rivojlantirishga, qaysidir loyiha o'sha suv tejamkor texnologiyalarni joriy etishga va o'sha suv tanqisligiga chidamli, kasalliklarga chidamli navlarni aholi o'rtasida targ'ib qilishga bag'ishlangan bo'lsa, issiqxonalar bo'yicha ham yondashuvlar bor. Ya'ni hozirgi kunda o'sha o'simliklar genetik resurslari ilmiy tadqiqot instituti olimlari tomonidan o'sha Piskent tumanida amalga oshirilayotgan xonadonbay loyihalarida o'sha issiqxonalarni modernizatsiya qilish va bizning iqlim sharoitimizga moslashtirish orqali aholi daromadini oshirishga ilmiy yondashuvlarni amalga oshirishyapti olimlar. Ya'ni bunda o'sha isitiladigan va isitilmaydigan issiqxonalarda qanday mahsulotlarni yetishtirish mumkinligi bo'yicha o'zlarining tavsiyalarini ishlab chiqib, hozirgi kunda ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirishmoqda. Va yana shu o'rinda ta'kidlash kerakki, bu olimlarimiz mana shu tanlov e'lon qilingandan keyin olimlarimiz uchun bu yangi katta platforma bo'ldi. O'zlarini namoyon etishlari uchun, ya'ni har doim shu kabinetdan chiqmay yoki ilmiy tajriba stansiyasi, tajriba maydonlaridan chiqmayotgan olimlarimiz endi bevosita joylarga borib, aholi bilan uchrashib, ya'ni dehqonlarni, ya'ni qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilarni eng quyi bo'g'ini deb aytamiz. Shu odamlarni oldiga borib, bevosita dehqonchilik amaliyoti bilan shug'ullanayotgan odamlarni dardini eshitishdi. Ularni bugungi kunda oldida turgan muammolar mana sir emas, bugungi kunda suv tanqis, bugungi kunda tuproq tarkibida ancha o'zgarishlar bor va qolaversa kasalliklar, ya'ni o'simliklar turli kasalliklar bilan chalinish xavfi yuqori va mana shularni hammasini kompleks yechishga qaratilgan loyihalarni amalga oshirishyapti va bu albatta o'sha qishloq xo'jaligi ilmini, qishloq xo'jaligi amaliyotini rivojiga hissa qo'shadi deb o'ylaymiz. Rahmat aytamiz. Shu o'rinda Bahrom aka, sizning ham o'sha tadqiqotlar, tajribalar borasida fikrlaringizni eshitamiz. Rahmat. So'z berganingiz uchun mana shu xonadonbay loyihasi bo'yicha ishtirok etib, loyiha shakllantirildi. Bunda men Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida 10 ta xonadon misolida shu loyihani yozdim. Bu loyihada avvalambor 7 sotix yer maydondan kelib chiqib, o'rtacha shuni 10 ta xonadonda 3 sotixdan issiqxona tashkil etish. Issiqxonaning ichida birinchi ekinga, endi misol tariqasida aytadigan bo'lsam, birinchi ekinga yanvar oyiga cheri tipidagi o'zimizda institutimizda yaratilgan marvarit navini, undan keyin ko'chat tayyorlagan holda o'sha pomidor tugagandan keyin izidan mart aprel oylariga bodring navini, pomidor tugagandan uje bodring navini ekamiz, ko'chat u tugagandan keyin izidan
ko'kat mahsulotlari, unda ukrop, petrushka, o'zimiz yaratilgan orom, nilufar navlari, har bir sabzavot ekini o'zimiz yaratilgan navlarini shu issiqxonalarda yetishtirish. Hozir kasbdoshimiz aytdi, Surxondaryoga borganimizda marketing yaratilgan, karam nimalar qilingan. Xuddi shu mahsulotlardan brokkoli karamini. Hali bu biz o'sha mahallaga kirib borganimizda uncha ularigacha yetib bormagan ekanda qanday yetishtiramiz biz buni u yoqda mahsulot haqida u qadar ma'lumotga ega emas shu ekan ha ma'lumotga ega emas to'g'ri Surxondaryoda qilyapti biz qiziqamiz qanday qilamiz degan savollar bo'landi bu shu asosda xuddi Surxondaryoda qilinayotgan ishni o'sha Qashqadaryoning o'yin tog'onadonida qilib biz o'sha mahallaga o'sha tumanga kattaroq maydonga yetishtirishni tavsiya berib shu loyihalarni qildik o'sha gulkaramni brokkoli karamni oladigan bo'lsak yanvar oyidagi isitilmaydigan issiqxonalarga qilinadi oddiygina yerga bunda ham ortiqcha xarajat talab etilmaydi u qadar yo'q sim qadaladi sizdan plyonka suv kamroq talab etiladi u mart aprel oyigacha pishib yetilib sotilib ketiladi uni ketidan yana ko'chat tayyorlagan holda baqlajon ekamiz baqlajon ham erta muddatda ekib ertaroq chiqqanda albatta bu 50,000 dan boshlanadida boshlang'ich narxi shu ichki bozorga ham ichki bozorimizga ham yangi chiqqan payt demak bir tomorqada bir yil davomida bir necha xil mahsulotlarni yetishtirishni yo'lga qo'ygansizlar urug'larni yetishtirish bo'yicha ham tadqiqotlar bormi bizda tadqiqotlar bor bizni o'zimizga ham urug'chilik ilmiy tadqiqot tajriba stansiyalarimiz urug' yetishtiradi mana xonadon bay usulida bajarilayotgan loyihalarni ahamiyati yana bitta ahamiyati nimada dehqon umuman inson eshitgan narsasiga emas ko'rgan narsasiga ishonadi mana joylardagi biz o'sha har bitta loyihada kamida 10 ta bo'lmasa 20 tagacha xonadon qamrab olingan olimlarimiz ishlayapti yangi navlarni olib borib urug'larini berib ekib yuqori hosil olib ko'rsatyapti va o'sha xonadonlarga bundan nima manfaat xonadon birinchidan daromad oshyapti ikkinchidan loyihalarga o'sha xonadon egalaridan bir kishi laborant sifatida jalb etilyapti ya'ni bu ham uning uchun motivatsiya deb aytishimiz mumkin ya'ni qanchadir miqdorda haq oladi va balkim shu xonadonda yosh bordir qishloq xo'jaligiga qiziqadigan kelgusida balki u olim bo'lib yetishar mana shu olim bilan ham qishloq xo'jaligiga yoshlarimiz ham qiziqadimi deb shu savolni bermoqchi edim va uchinchidan yana mana yuqori hosil olgandan keyin bu dehqon ya'ni bu xonadon kelgusi yil uchun o'zi uchun urug'lik zaxirasini jamlayapti va shu bilan birga qo'shnisiga va boshqa mahalladagi boshqa yana shunday hosil olishni istagan xonadonga tarqatyapti ya'ni bu yerda urug'chilik ham tizimli ravishda yo'lga qo'yilyapti va har bitta loyihada o'sha loyiha rahbarlariga qo'yilgan talablardan bittasi ham shu ya'ni shu hududda o'zini ham tajribasini ham navini targ'ib qilish va bu yerda urug'chilikni ham rivojlantirish ya'ni o'sha bu kelgusida bitta mahalla doirasida bo'lsa keyinchalik qishloq doirasida tuman doirasida va kattaroq miqyoslarga chiqadi bu loyiha avvallari qishloq xo'jalik sohasi mavsumiy bo'lardi lekin hozir yil 12 oy hosil olish ishlash imkoniyati bor bo'lyapti bu yo'nalishlarda oldin siz aytganingizdek mavsumlarda bahorgi ya'ni hozirgi yozgi kuzgi mavsumlarda hosil yetishtirish yoki mahsulot tekish bo'lgan bo'lsa bugunga kelib haqiqatdan ham yil davomida har oyda ekinlik imkoniyati mavjud buning asosiy manbasi issiqxonalar hisoblanadi respublikamizda bugungi kunda shu joriy yil davomida 147,000 dan ortiq issiqxona qurish rejalashtirilgan amalda 83,000 dan ortiq issiqxona qurib bitilgan 2018 yildan buyon bugun 2024 yilning 6 oyligida respublika bo'yicha 746,000 dan ortiq aholi xonadonlarida ixcham issiqxonalar mavjud ularda yil davomida mahsulot yetishtirish imkoniyati ta'minlangan bundan tashqari Navoiy viloyatini olib qaraydigan bo'lsak Navoiy viloyatida nisbatan issiqroq cho'l zona sifatida qaraydigan bo'lsak ham hatto o'sha Navoiy viloyatida ham Karmana tumanida edi issiqxonada sitrus mevalari yetishtirilmoqda banan ananas va sitrus mevalari yetishtirib kelmoqda va u doimgi sabzavot mahsulotlarini yetishtirishdan ko'ra ko'proq daromadga xaridorga ega bo'ladi ularning narxi ancha albatta ular o'zimizda yetishtirilgan lekin narxi ham ancha arzonroq bo'ladi to'g'rimi ichki bozorlarimizga chiqqanda ularni o'sha sifati ham o'sha xorijda yetishtirilgan o'sha mahsulotlarga tenglashtirsa bo'ladimi sifatini bizni o'zbekiston serquyosh mamlakat bizni quyoshdan nur olgan energiya olgan o'sha mahsulotlarimizning ta'mi ham
va bozorgarligi ham yuqori albatta. Qishloq xo'jaligi vazirligidan bir guruh ekspertlari va o'sha olimlar Janubiy Koreyaga aynan mana shu issiqxona, ya'ni smart farmlar, aqlli issiqxonalar tajribasini o'rganish uchun bordik. Haqiqatda ham mana Koreys o'sha hamkorlarimiz issiqxona qurish bo'yicha ancha tajribaga ega. Bizda endi bu tajriba yo'q deb ayta olmayman, lekin ulardan o'rganadigan jihatlarimiz ham bor. Va bugungi kunda mana milliy markaz huzurida o'sha shu Koreyalik hamkorlar bilan Koreya ajratgan grant mablag'lari hisobidan hozirgi kunda issiqxonalar barpo etilgan. Samarqand viloyatida ham xuddi shunday issiqxona, ya'ni aqlli issiqxona. Aqlli issiqxona biz bilamizki, o'sha zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan va ancha muncha ishni o'zi o'sha chiplar, robotlar yoki boshqa aqlli texnologiyalar orqali amalga oshiriladi. Mana shu yerga borganda o'sha koreys hamkorlarimiz biz o'sha nima olimlar bilan biz muloqotlar o'tkazdik. Koreys olimlari aytayapti, O'zbekiston Koreyadan ko'ra ham qishloq xo'jaligida ko'proq imkoniyatlarga ega. Ayniqsa mana qishloq xo'jaligida o'sha issiqxonalar bo'yicha ham imkoniyatlaringiz juda ham katta. Chunki O'zbekistonning mahsulotini butun dunyoda biladi. Ya'ni bu yerda shirin shakar, mevalar va mahsulotlaringiz faqat hamkorlikda ishlab, o'sha eksportbop sifatlarini ozgina kuchaytirishimiz kerak. Ya'ni mahsulotlarimiz to'g'ri, shirin, bir yegan odam ya'ni iste'mol qilgisi keladi, lekin eksportboplik xususiyatlari, sifatlari uncha yuqori emas. Masalan, biz erta bahorda yetishtirilgan yoki yozda yetishtirilgan mevalarimizni uzoq masofalarga transportirovka qilish yetkazishda muammolar bor. Shu bo'yicha ham koreys hamkorlar biz bilan birgalikda ishlamoqchi, hattoki mana koreys olimi milliy markaz bilan doimiy hamkorlik qiladi va bu O'zbekistonda juda ko'p bo'lgan ekan. Sizlarning qovunlaringiz, sizning mevalaringizga gap yo'q. Men O'zbekistonga borsam ovqat yemayman, faqat meva, poliz ekinlarini yeb nima qilaman dedi. Va birgalikda hamkorlikda ishlab, shuni eksport salohiyatini oshirishga men qo'ldan kelgancha yordam beraman deb mana yaqinda ham kelib markaz rahbariyati bilan hamkorlik aloqalari o'rnatildi va ayni paytda mana hozirgi kunda o'sha Koreya texnologiyasi asosida issiqxonalarni barpo etish, rivojlantirish bo'yicha o'quv seminarlari ham amalga oshirilyapti. Aynan shu ekin mahsulotlarining yangi navlari haqida Bahrom aka ma'lumot berib o'ta olasizmi? Endi hozirda bizning ilmiy tadqiqot institutimizda 44 ta turdan ortiq sabzavot ekin turlari bor. O'shalar bo'yicha bizlar ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Mana shu xonadonbay loyihalarda har bitta ilmiy tadqiqot instituti o'zini yo'nalishdan kelib chiqqan holda ilmiy loyihalarni taklif qildi. Masalan, o'sha bog'dorchilik bilan shug'ullanadigan olimlarimiz o'zlarini yangi navlari bilan, ya'ni bugungi kunda ham bog'dorchilikda xuddi mana dehqonchilikda urug'chilik muammo bo'lsa, bog'dorchilikda ko'chatchilik muammoga aylangan, ya'ni ko'chatlar ayni hosilga kirgan paytda qurib qolishi, meva bermay qolishi va hokazo sabablar. Buni asosiy sabablardan biri o'sha payvand taglarini to'g'ri tanlamasligi, ya'ni bog'dorchilik ilmiy tadqiqot instituti olimlarimiz mana shu xonadonlarda, aholi xonadonlarda, ya'ni bog'dorchilikka qiziqadigan aholi xonadonlarda o'sha gilosni yangi navlariga payvand taglar tanlash, to'g'ri tanlash va ko'chatchilikni yo'lga qo'yish bo'yicha tadqiqotlar amalga oshiryapti va xonadonlarda xonadon egalari bilan birgalikda amalga oshiryapti. Yoki bo'lmasam Lalmikor dehqonchilik ilmiy tadqiqot instituti olimlarimiz, ya'ni sug'orilmaydigan maydonlarda o'sha o'zlari yaratgan yangi no'xat yoki dukkakli ekinlarni navlarini targ'ibot qilish va yetishtirish, undan mo'l hosil olish bilan bog'liq tadqiqotlarni amalga oshirilyapti. Ya'ni bugungi kunda biz bilamizki, oziq-ovqat xavfsizligi butun dunyoda bir dolzarb muammoga aylangan bir paytda bugungi kunda o'sha dukkakli ekinlarni ko'proq yetishtirish va chetga eksport qilish yaxshi daromad manbai hisoblanadi. Ayniqsa masalan, mosh, no'xat singari dukkakli ekinlarga jahonda talab kuchli. O'zbekiston mosh yetishtirish bo'yicha, eksport qilish bo'yicha bugungi kunda yetakchi o'rinlarda turadi. Ya'ni bu sohalarni rivojlantirish bo'yicha masalan, o'sha Lalmikor dehqonchilik ilmiy tadqiqot instituti olimlarimiz ish olib boryapti va aytishimiz mumkinki, ilmiy tadqiqot instituti olimlari tomonidan juda ko'p navlar yaratilyapti. Yangi sabzavot navlarini O'zbekistonga introduksiya qilish, bu yerda mahalliylashtirish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Mana statistikaga qaraydigan bo'lsak,
O'zbekistonda, O'zbekiston aholisi o'sha 40-50 xil nari borsa, meva sabzavotlar, ya'ni sabzavot ekinlaridan foydalanadi. Bu degani juda bizning ratsionimiz uncha boy degani emas. Agar Hindiston, Koreya yoki Yaponiyaga olib qaraydigan bilan taqqoslaydigan bo'lsak, bu bizda juda ham kam sabzavot turlaridan foydalanishimizni ko'rsatadi. Ya'ni olimlarimiz shuning uchun yangi sabzavot turlarini O'zbekistonga olib kelish, mahalliylashtirish bo'yicha ham katta ishlar amalga oshirilyaptiki, bu ham kelgusida o'sha bozorlarimizning to'kinligi va o'sha oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Muhtaram prezidentimizning aynan Sayxunobod tumaniga tashrifining asosiy yo'nalishlaridan biri bu aholini o'zini yashab turgan xonadonida tomorqasida bandligini ta'minlash yo'nalishi hisoblanadi. Va bugun o'sha yil davomida aholini aynan tomorqasida mehnat qilib qo'shimcha daromadga ega bo'lish orqali bandligini ta'minlashga qaratilgan yo'nalishda joriy yil yakuniga qadar 210 mingdan ortiq fuqarolarni aynan tomorqasida bandligini ta'minlash bo'yicha yo'nalishlar amalga oshirilib, bugunga kelib qariyb 206 mingdan ortiq fuqarolar bandligi ta'minlangan. Bu aynan tomorqa yo'nalishida. Bundan tashqari olib borilayotgan seminarlar, targ'ibot qilinayotgan yo'nalishlarimizga qaramasdan ham bugungi kunga kelib ham tomorqaga e'tiborsiz qarayotgan fuqarolarimiz ham topiladi. Aynan o'sha xonadonlarga mana qishloq xo'jaligida asosiy yo'nalishlarda foydalanish samaradorligi yuqori bo'lgan hududlar, masalan, vodiy viloyatlaridan ustad dehqonlarni jalb qilib, aynan Qashqadaryo, Buxoro, Navoiy, Samarqand, Jizzax viloyatlarida targ'ibot ishlarini amalga oshirdik. O'sha vodiylik ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan dehqonlarimiz o'sha biz olib borgan hududlarda uzumchilik yoki sabzavot mahsulotlarini yetishtirish, yig'ishtirib olish, hatto bozorga olib chiqish, qadoqlash deydi, yani dastlabki qadoqlash ishlarini amalga oshirish bo'yicha ham turli tavsiyalarni berib o'tdilar. Demak, o'sha yurtboshimiz ta'kidlab o'tganlardek, bir qarchi yerdan ham unumli va samarali foydalanish yo'lga qo'yilmoqda bugungi kunda. Hozir kunda statistikani yuqorida o'qib berdingiz, o'rtacha 4 million so'm daromad qiladi har bitta xonadonda, aholi tomorqasidan deb aytdingiz. Mana biz olimlarimiz tomonidan amalga oshirilayotgan xonadon bay loyihalarida aniq hisob kitoblar qilib chiqilgan, har bitta ekin turidan qanchadan mahsulot olsa va qanchadan sotilsa o'rtacha, bu yuqori emas, o'rtacha olib hisoblaganda har bitta aholini xonadonini o'sha joyiga, hududiga qarab eng kamida 40 million so'mgacha, bo'lmasa 50-60 million, hattoki ba'zi hududlarda 70 milliongacha daromadga chiqarish maqsad qilib qo'yilgan. Bugungi kunda mana global iqlim o'zgarishi sharoitida, suv resurs tanqisligi bir sharoitida dehqonchilik ilmiga yangicha yondashuvlar kerak. Endi ilgarigidek dehqonchilik qilaman degan odam bugungi kunda yanglishadi. Ya'ni yangi bilimlar, yangi agrotexnologiyalar, yangi ilmiy yondashuvlar, innovatsiyalar zarurki, bu o'sha olimlarimizni mana xonadon bay loyihalari ham bu borada bitta yo'nalish. Targ'ibot vositalaridan unumli foydalanishimiz kerak. Mana televideniya, radio, ommaviy axborot vositalari va bugungi kunda eng mana xalq o'rtasida ommalashgan ijtimoiy tarmoqlar orqali. Ya'ni bu yo'nalishda ham hozir kunda ham to'g'ri qishloq xo'jaligi yo'nalishida blogerlarimiz faoliyat ko'rsatyapti, lekin yetarli emas. Yanada bu yo'nalishdagi o'sha qiziqarli, xalq uchun foydali kontentlarni ko'paytirishimiz kerak. Sodda bo'lsin, xalqona bo'lsin, dehqoncha bo'lsin va xalqqa foyda bersin. Aynan shaxsiy tomorqadan foydalanishda o'sha intensiv usullar, ana shularga ham izoh berib o'taylik. Intensiv usullar o'zi nimada namoyon bo'ladi? Intensiv usul mana xonadon bay loyihalarida bir yilda mana olimlarning oldiga biz vazifa qo'ydik, 4-5 martagacha hosil olish. Albatta bu intensiv yondashuvni taqozo qiladi. Ya'ni 4-5 marta hosil olish bu olimdan xohlaysizmi yo'qmi izlanuvchanlikni talab qiladi. Ya'ni mana yuqorida ustozim aytdilar, ya'ni bitta hosilni yig'ishtirib olish bilan uni o'rniga ikkinchi hosilni ekish kerak. Bunda ko'chatchilik ham rivojlanyapti. Ya'ni urug' ekib, to urug' unib chiqib, u toki ko'karguncha ham vaqt yo'qotiladi. Shuning uchun olimlarimiz mana shu loyihalarda
ko'chatchilik asosida intensiv dehqonchilikni yo'lga qo'yibdiki, bu ham samara beradi. Ya'ni o'sha maxsus idishlarda ko'chatlarni tayyorlab turib, bo'shagan yerga darhol ekilsa, vaqtdan yutiladi. 20-25 kun, ba'zi ekinlarda esa 40 kungacha vaqtda yutish imkonini beryapti. Hattoki mana shu sholichilik ilmiy tadqiqot instituti olimlarimiz bir yilda 2 marta sholi yetishtirish bo'yicha tadqiqotlar amalga oshiryapti. Ya'ni o'sha ko'chatchilik asosida yiliga 2 marta sholi hosilini olish bo'yicha tadqiqotlar olib borilyapti va bundan tashqari yana mana bugungi kunda yana butun dunyoda hozir dolzarb bo'lib turgan vertikal dehqonchilikni yo'lga qo'yish, ya'ni vertikal dehqonchilik, ya'ni juda kichik maydonda bir necha mahsulot yetishtirish va unumli foydalanish, ya'ni shunday usullar ham bor, demak. Vertikal dehqonchilik ham ayniqsa issiqxonalar uchun juda ham mos. Ta'kidlab o'tdingiz, olimlarimiz o'sha xonadonlarga borib, tomorqa yer egalarini hamkorlikni yo'lga qo'yishyapti deb. Ana shu tomorqa yer egalarini o'zlaridan ham tashabbuslar, takliflar chiqayaptimi? Eshitishimiz bo'yicha aynan aholi tomonidan ham yangi navlarning kashf etilishi, turli xil usullarni amaliyotga qo'llash holatlari kuzatilayotgan ekan. Shu haqida ham ma'lumot eshitaylik. To'g'ri, albatta. Bunda o'sha xonadon egalari juda birinchidan xursand chiqishlar, keyin izlanuvchan. Endi o'sha issiqxonaga ekilatgan qanaqa urug'da ekanmiz, qanaqa sxemada ekanmiz, qaysi vaqtda ekanmiz degan savollarni beraveradi u kishilar. Befarq emas-a? Befarq emas. Shunga qarab bizlar o'sha tavsiyalarni beramiz. Bunaqa qilamiz, bu ekindan keyin buni ekamiz. Ularda ham qiziqish ortib boryapti-da, ularni ko'rib biz o'zimiz ham bu sohaga qiziqish ortib, o'sha xonadon egalari bilan gaplashib, maslahatlashib, keyin o'sha 10 sotiqqa mo'ljallangan yer maydonni nima ekish kerakligini reja qilib olganmiz hozirdan. Demak, hamkorlik samarali davom etmoqda. Bu yilga bu natijalarni ko'rganimizdan keyin yana kel o'sha xonadon egalari ham o'zlari hozirdan qiziqish ortib biz bilan suhbatda, nimada bu kelib ko'ring dedi, boshqa dedi. Va tomorqasidan o'sha davomli foydalanishni yo'lga qo'yishmoqda. Shunday. Jamshidaki sizda ham qo'shimchalar bormi bu borada? Marhamat. O'rlab qotlagan tomorqa yer egalarini albatta monitoring qilish jarayonida misol qilib aytadigan bo'lsak, Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanlari, Chinoz tumanlari, Toshkent, Qibray tumanlari asosan shu issiqxonachilik rivojlangan tumanlar. Ayni kunda mana shu poytaxtimizni pomidor, masal sabzavot ekinlari bilan qolaversa, mana qishin yozib biz hozir mana bozorlarimizda ham yoki bo'lmasam o'sha supermarketlarga kirgan paytda o'sha qulpnaydi. Qishin yozib qulpnayapmiz. Albatta mana bugungi kunda Shahnoz opa aytgandek intensiv usullarni qo'llab, bu asosan o'sha tomorqada yurganimizda boya o'zimiz ta'kidlagandek tomorqa yer egalarini o'zlaridan chiqqanda bu mana anaqasi gidroponika usulida bitta issiqxonaga, ixcham issiqxonaga, 3 sotili issiqxonaga gidroponika usulida qulpnay yetishtiryapti. Bu qulpnay o'sha yerdan 1.5 metr balandlikda maxsus idishlarga joylashtirilgan. Ana shu mana shu Koreyadan keltirilgan Italiya navlari ekilib turib, qishin yozin hosilni beradi. Hosilni ham ko'rsangiz, o'sha bir nima deydi, majnun tolga o'xshab turib egalab tutib, barakali archani xuddi bir nima chiroqlariga o'xshab turib, qizarib turadi. Uni tagida asosan Yangiyo'l tumanlari sanab o'tilgan tumanlarimiz ko'katchilik bilan ham shug'ullanadi. Tegida shu ko'kat yetishtiriladi. Sarimsoq, sarimsoq piyoz, yo'g'imasam mana o'sha petrushka, yo'g'imasam ukrop, mana shu kashnish nimalari shu nima bilan hamkorlik, o'sha nima bilan kelishadi-da, mana nimani biz dedi, sinab ko'rdik dedi. Ichida keyin yana o'sha Gollandiyadan keltirilgan maxsus ularni qishda asalari bo'lmaydi. Asalarilar. Shularni nimasini bu nimani changlatmasa, bu hosilda nimaga yetmaydi-da, o'sha hosildorlikka kirishmaydi o'sha. Changlatish uchun bularni hammasi o'sha aholini o'zidan chiqqan o'sha tajribalardan, mana shu boyagi ijtimoiy tarmoqlarda bir-biri bilan bog'lanib, mana shu qanday usullar bo'ladigan bo'lsa, mana bu vodiy tomonlari haqiqatdan mana biz o'ylab dehqonchilikka haqiqatdan mukassasdan berilgan bularda misol tajribani boya sanab o'tganimda o'sha 20 yil 30 yillik tajribaga ega usta bobo dehqonlar o'sha yerdan kelgan. Bir-biridan ko'rib turib yetkazib berish jarayonlarini gidroponika usulda bo'ladigan bo'lsa, biz shularni haqiqatdan ham qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsak, mashinasidan olib chiqadigan bo'lsak, albatta mana hazil ekanmas 5 million dan ortiq aholi respublikada.
ve onu 508 bin hektar yer maydan. Bu 508 bin hektar yer maydanda mana şunda intensif usulda mana şu hosil oladigan bo'lsak, bizda albatta mana şu ilg'or davlatlar mana bizda tomorqachilik rivojlangan mana Koreyani, Yaponiyani, Turkiya, Gollandiyalarni misol uchun biz bular nima qilamiz? Ortda qoldirib ketishimiz mumkin-da. Biz oldingida shu o'sha mavsum boshlangan paytda erta bahordan yerga ekib, o'sha yerdan hosildorlik olib, 1-2 marta hosil olish mumkin. Endi o'sha issiqxonalarni tashkil qilgan holda boyagi sanab o'tgandek bir necha marta mana hozir mana 5 tagacha hosil olsa ham bo'lar ekan o'zimizni yetishtirgan olimimiz aytgandek o'sha nimalar bilan ko'katlar bilan. Mana shu yetishtirilgan mahsulotlarni ertaga bozorlarda o'z o'rnini topish uchun birdaniga bir mavsumda o'sha to'lib ketadigan bo'lsa, albatta buni ozgina bo'lsa ham o'sha saqlab turadigan saqlatishi omborlar kerak bo'ladi, muzlatish omborlar. Qarang, hammasi bir-biriga zanjirdek bog'liqda. Mana shu muzlatish omborxonalarini tashkil qilib, keyin bu yetishtirilgan mahsulotlarni quritish, saqlashmada bo'ladigan bo'lsa, o'sha quritish uskunalari, qayta ishlash uskunalarini shu bilan bog'lab bo'lgan jarayonlarni qo'llaydigan, shu loyihalarni qo'llaydigan tadbirkorlar bilan ko'proq hamkorlik qilishimiz kerak. Ana shu tadbirkorlarga o'sha aholi xonadonlarida yetishtirilayotgan mahsulotlarni davomiyligini, o'sha davomiyligini inobatga olib turib, o'sha qaysi mahallaga, qaysi tadbirkorni qanaqa obyomda, hajmda? Hajmda, qanaqa hajmda ishlash qobiliyatiga qarab turib, uni o'sha hajmida qobiliyatiga qarab turib biriktirib berishimiz kerak. Bunda albatta fermer dehqon xo'jayi tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan ushbu tadbirkorlarga tashkil qilgan saqlash muzlatish omborxonalariga va qayta ishlash uskunalariga saralash va qadoqlash uskunalarini ma'lum bir hajmini qoplab berish uchun jamg'armamizdan 150 million so'mgacha bo'lgan mablag'lar subsidiya qilib beriladi. Albatta berilgan bu subsidiyalarga aholi bilan o'sha kooperatsiya usulida ish faoliyatini amalga oshirish uchun boyagi mahsulotlarni sotib olishga yo'naltiriladi mablag'lar. Endi albatta har bir narsani sanab o'tadigan bo'lsak, mana yetishtirish, mahsulotlar paydo bo'lgandan keyin uni bozori, ichki bozor bugun arzon bo'lib ketgan bo'lsa, uni biroz saqlab turib, tashqi bozorga chiqarishimiz kerak. Chunki o'tdan o'sha boyagidek manfaat bo'lishi kerak-da. To'g'ri. Bitta 10 sotlik yer maydoni bo'ladigan bo'lsa, o'sha tomorqachi Shahzod aytgandek to'g'ri aytdi, bir yilda misol uchun 50-60 million so'mgacha daromad topmaydigan bo'lsa, u xonadonni biz bugungi kunda yaxshi tashkil etilgan tomorqachi degan nimasi maqomini bera olmaymiz-da. U tomorqachi haqiqatan ham 60-70 million daromad olsa, o'sha daromad. Bu daromadga qanday erishadi? Dehqon faqat yetishtirib berish kerak, bozorini o'rtada turadigan eksportyor korxonalarni bog'lab beradigan tadbirkorlar bo'lish kerak. Bu tadbirkorlar bugungi kunda biz muhtaram prezidentimizni 2024 yilda 5 martta qabul qilingan 115 sonli qarorlariga asosan 24 ta klaster, mana shu tomorqachilik klasterlarini tashkil qilish uchun jamg'armamiz tomonidan mablag'lar nima qilib beryapmiz, ajratib beryapmiz. Va aynan ular ishlamoqda hozir tomorqa xizmati klasterlari. Bugungi kunda mana shu bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida shu xonadonlarga urug'lik ko'chatlarini yetkazib berishgacha, mineral o'g'itlarini yetkazib berib turib, yetishtirilgan mahsulotlarni qabul qilib, albatta shu chet davlatdagi hamkorlarga, eksportyor korxonalarga yetkazib berish ishlarini boshlagan. Mana 2024 yil avgust, sentyabr oylarida aynan mana shu fermer dehqon xo'jayi tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi orqali mablag' 1.5 milliard mablag' ajratganmiz. Misol qilib aytadigan bo'lsa, bugun kuchlik tomorqa xizmati masalasi cheklangan jamiyat klaster usulida tashkil qilindi. Mana shu bugungi kunda Rossiya davlatida o'sha hamkorlari bilan brokkoli degan sabzavot o'simligi bu yana mana bizga misol uchun hozir Koreyada o'sayotgan nimalarda o'sha yangilikda mana iceberg bo'lishi mumkin, brokkoli bo'lishi mumkin, yana shunga o'xshagan. Bularni bozori chaqqon bo'lyapti, hattoki mana o'zimizni eng arzon bozor Qo'yliq bozoriga tushadigan bo'lsangiz ham hozir kilogrammi 20 ming 25 mingdan kam emas. Bu chet davlatlarga eksport qilyapti bu korxonalar 35 ming 40 ming o'zi kalibrovkasiga qarab turib, o'zi nima vazniga qarab 700 grammli bo'ladi, 300 grammli bo'ladi, shu xaridorlarni nimasiga qarab turib kalibrovka qilinadi. Shuni yetkazib berish uchun mana shu aholini 3 mingta
aholi xonadoni bilan kooperatsiya usulida shartnoma tuzib, bizi bergan 1,5 milliard mablag'larimiz va o'sha eksportyor korxonani avans bergan nimasiga urug'liklar yetkazib beryapti. Mana shu urug'likni ertaga korxonani o'zida tashkil topgan va tumandagi fermer dehqon xo'jayi tomorqalarini qo'llab-quvvatlash tomorqa yer egalari kengashi huzurida buxgalteriya markazlari va buxgalteriya markazlarida o'sha markazdan oylik oladigan agronomlar tashkil qilganmiz. Agronomlar orqali boyagi nima deydi, o'sha o'simlikni qanday rivojlantirish, shu nimaga nima tushadigan bo'lsa, o'simliklar klinikasi orqali bir-birini o'sha bog'lab beradigan to ikki jarayongacha bo'lgan nimalarga ko'maklashish hamkorligida ishlash jarayoni yo'lga qo'yilgan. Rahmat aytamiz. Mavzu doirasida yetarlicha fikr almashdik, ana endi xulosaviy fikrlarga o'tsak ham bo'ladi. Xulosa qilib aytganimizda, mana shu kelajakda biz mana shu aholi respublikamiz aholi xonadonlarini, o'sha xonadonlardan yer maydonlardan unumli foydalanish uchun sabzavot ekinlarini hozirgi vaqtda 40 dan ortiq ekin turi bo'lsa, shuni 100 ga yaqin ekin turlarini yangi noananaviy bo'lgan sabzavot ekin turlari va shu sabzavotlarni mavsumiy va nomavsumiy davrlarda issiqxonalarda va ochiq maydonlarda yetishtirish uchun yangi serhosil yuqori daromadli eksportbop tarkibi qimmatli moddalarga boy bo'lgan navlarni yaratib mana shu xonadonlarga va fermer xo'jaliklariga joriy qilishdan iborat bo'ladi. To'g'risini aytish kerak, tan olish kerak. Qishloq xo'jaligi ilmidagi tadqiqotlar natijalari ko'pincha shu dehqongacha yetib bormasdi. Hozirgi kunda endi o'sha prezidentimiz tomonidan berilgan topshiriq va bugungi kunni o'sha qo'ygan talablardan kelib chiqqan holda ilmni o'sha amaliyot bilan bog'lashga harakat qilinyapti va bu boradagi ishlar yana davom etadi. Ya'ni hozirgi kunda mana xonadon bay usulidagi loyihalar amalga oshirilayotgan bo'lsa, yana yangi yo'nalishda yangi mexanizmlar asosida o'sha dehqon, olim, innovatsiya uchligini yaratish bo'yicha ish olib borilyapti va bu kelgusida samara beradi deb o'ylaymiz. 115 sonli qaror, prezident qarorini asosida klasterlar tashkil qilish yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunga kelib, hozir jamg'arma tomonidan bunga 22 milliard 600 million mablag' ajratilgan. Hozir yil yakuniga qadar buni ikki barobar oshirish reja qilganmiz. Qishloq xo'jaligida tomorqaga ekin ekishda ko'p ta'kidladik, mavsumi yo'q, har oy ekin ekish imkoniyati mavjud. Bugungi kunda ham takroriy ekinlar ekilmoqda. Tomorqalarda olib borayotgan ishlarimizni yanada rivojlantirish, ularga qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish borasidagi berilayotgan bilim va ko'nikmalarni yanayam rivojlantirish maqsadida xudo xohlasa dekabr oyining birinchi shanba kuni, ma'lumki qishloq xo'jalik xodimlari kuni, shu arafasida bugungi kunda tomorqasidan samarali foydalanayotgan, yiliga 2-3 marta hattoki 4 marta hosil berayotgan tomorqachilarni saralab shu qishloq xo'jalik xodimlari kuni arafasida namunali tomorqachi, chin mehnatkash dehqon, ilg'or dehqon fermer xo'jaliklarini saralab olib, ularga bir martalik ko'krak nishonlarini berish niyatidamiz, xudo xohlasa. 2024 yil manzil ro'yxatiga asosan 1108 ta vertikal sug'orish quduqlari tasdiqlangan. Hozirgi kungacha 170 ga yaqin vertikal sug'orish quduqlariga jami 18.5 milliard so'm mablag'lar ajratib berildi suv subsidiya bo'yicha. Yilni yakuniga qadar shu suv ta'minoti og'ir bo'lgan hududlarga shu vertikal sug'orish quduqlarini qazib ishga tushirib berish ko'zda tutilgan. Albatta, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda tomorqa yer egalarini mana qo'llab-quvvatlash uchun jamg'armamiz mablag'lari o'z yo'nalishida o'sha issiqxonachilik asosan shu nima qiladigan bo'lsa, o'sha yo'nalishni kengaytirib va mana shu keng qamrovli ishlarni, ya'ni o'sha issiqxona bilan birgalikda eksportyor korxonalarni bog'lab berish uchun biz o'sha tadbirkorlarni joylarda topib, o'sha tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha juda rejalar qo'yganmiz. Mana shu 2024 yilda eksportyor korxonalar hajmini, ya'ni o'sha aynan tomorqa bilan ishlaydigan eksportyor korxonalarni, o'sha tomorqa xizmati maslahat cheklangan jamiyatlarni qo'llab-quvvatlash uchun 80 milliard mablag'larni o'zlashtirishni o'z oldimizga maqsad qo'yganmiz va bugungi kunda mana shu tadbirkorlarni ro'yxatlari shakllantirilmoqda. Agar ertaga mana shu shakllangan ro'yxatdagi tadbirkorlarga 80 milliard mablag'larni yetkazib beriladigan bo'lsa, o'z o'rinda yana
o'sha xalqimiz ichki bozorlariga va eksport qiladigan o'sha tashqi bozorlarga eksport hajmi ham ko'tariladi va tomorqachilarimiz mablag'lari ham oshadi, o'sha daromadlari oshib boradi. Dasturimizdagi ishtirokingiz va bildirgan fikrlaringiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Agar joylarda tomorqalardan olinadigan mahsulotlarning hajmi va sifati oshirilsa, yetishtiriladigan mahsulotlarni nafaqat O'zbekiston ichki bozoriga, balki tashqi bozorlarga ham olib chiqishga imkon yaratiladi. Bu esa bir tarafdan aholining moliyaviy ahvolini yaxshilaydi, ikkinchi tarafdan esa aholimizga yuqori sifatli mahsulotlarni yetkazishga ko'maklashadi, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlaydi. O'zbekiston qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha ulkan salohiyatga ega. Ushbu mahsulotlarni yetishtirish va eksportini ko'paytirish mamlakatimiz iqtisodiyotini yuksaltirishda, aholi daromadini oshirishda muhim omil bo'lmoqda. Shaxsiy tomorqalardan samarali foydalanish fermer va tadbirkorlar uchun yangi imkoniyatlar yaratib, xorijiy sarmoyalarning jalb etilishiga va yangi ish o'rinlarining yaratilishiga xizmat qiladi. Azizlar, bu yangi taraqqiyot davri ko'rsatuvi edi, yana yangi mavzular muhokamasida ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.